Hamilaga assalomu alaykum. Bugun damashni xorozdan zo'r taom tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib xoroz bo'laklarga bo'lib, har xil ziravorlar qo'shamiz. 3-4 osh qoshiq mayonez, 100 ml o'simlik yog'i qo'yamiz. 1 stakan oddiy suv solib, yaxshilab aralashtirib, ustini strich bilan o'rab, kamida 4 soatga muzlatgichga qo'yib qo'yamiz. Endi alohida idishimizga brokoli, kartoshka, yog', tuz, paprika, murch va boshqa ziravorlar sosili ham bo'ladi. Yaxshilab aralashtirib olib, gaz listimizga solamiz. Ustidan listimiz rishotkasini qo'yib, tayyor bo'lgan tovuqlarni terib chiqamiz. Ustidan xohishga ko'ra bolgarskiy pomidor bilan bezatsiyalar bo'ladi. Endi qizib turgan duxovkada 200 gradusda 1 soat davomida pishirib olamiz. Ustilari kirsildoq, ichlari yumshoq bo'lib pishadigan taomimiz tayyor bo'ldi. Hammalarga yoqimli ishtaha. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'linglar.